Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, tuzni me'yoridan ortiq iste'mol qilish organizmni 4 kasallikka chalinishiga olib keladi. Bugun shu mavzu haqida videorolik taqdim etamiz. Salomatlikka zarar keltirmaslik uchun shifokorlar kuniga 5 gramdan ko'p bo'lmagan miqdorda tuz iste'mol qilishni tavsiya qiladi. Aksariyat insonlar doimiy ravishda bu me'yorni oshirib yuboradi. Ko'pincha hatto buni bilmaydi ham. Ayniqsa fast food kabi ovqatlar yashirin tuzni o'z ichiga oladi. Ayni paytda tuz iste'molining ruxsat etilgan me'yorini muntazam ravishda oshirib yuborish sog'lik uchun juda xavflidir. Demak, yosh bilan bog'liq demensiya. Qonda natriy miqdori qanchalik yuqori bo'lsa, kognitiv buzilishning xavfi shunchalik ko'p bo'ladi. Colorado universiteti tadqiqotchilari 5000 ko'ngilli insonlarni kuzatganidan keyin shunday xulosaga keldi. Tajriba natijalariga ko'ra 65 yoshdan oshgan odamlar tuzni muntazam ravishda ko'p iste'mol qilsa, yoshga bog'liq demensiyaning rivojlanish xavfi 30%ga oshadi. Buyraklardagi toshlar. Agar tuz ko'p iste'mol qilinsa, peshobdagi oqsil miqdori ortadi va bu buyrak kasalligi hamda buyrak tosh paydo bo'lishini keltirib chiqarishi mumkin bo'ladi. Buyraklar sog'lom va o'z ishini yaxshi bajarayotgan bo'lsa-da, iloji boricha uzoq vaqt ularning yaxshi holatini saqlab qolish uchun tuz miqdorini nazorat qilish tavsiya etiladi. Oshqozon yarasi. Ortiqcha tuz o'z-o'zidan oshqozon yarasini qo'zg'atishi mumkin emas. Ammo agar shilliq qavat Helicobacter pyolleri bakteriyalari tufayli allaqachon zararlangan bo'lsa, natriyni ortig'i bilan iste'mol qilish xavfni bir necha barobarga oshirishi mumkin. Gipertoniya. Tuz tanada suyuqlikni uzoq vaqt ushlab turadi. Bu buyrakning ishlashini qiyinlashtiradi. Oxir oqibat qon bosimining oshishiga olib keladi. Agar qon bosimi muntazam ravishda ko'tarilsa, tuz iste'molini iloji boricha kamaytirish lozim. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.